Harakat qilyapman yashamoq uchun. Yozayotgan she'rlarim yeb qolar ona. Allohim ol qo'lim deganda bir kun bizni ham davrimiz kelib qolar ona. Ko'kargan pullarni ko'rmayin cho'ntak, ko'kardi mehnatdan qo'limiz yana biroz sabr qilsak ozgina jindek bizni ham davrimiz kelib qolar ona. Mehnatim ortidan sahnaga chiqsam, boylarni bolasi qildi tantana, bollarim kuchayar ko'proq pul topsam, bizni ham davrimiz kelib qolar ona. Topganim g'urur, iffat, ibo, or, vaqtimiz men keldim deb qolar ona. Eng ulug' xazinam duoyingiz bor. Bizni ham davrimiz kelib qolar ona. Duolaringiz sabab omad quchog'in ochib, davru davronim keldi, yo'qchiliklari qochib, aslida siz ekansiz mening baxtu omadim, quyoshdek porlab turing, boshimda nurlar sochib.